Assalomu alaykum aziz do'stlar. Demak, hozirgi bemorimiz o't tosh kasalligi, ya'ni o't qopida toshi bor. Bu toshlar jigar yo'liga, ya'ni o't yo'liga o'tib ketgan. Bemorimiz Surxondaryo viloyatida Yevromed degan klinikadan kelgan. Endi bu klinikada ishlayotgan UZI vrachini qo'yayotgan diagnozga 5 ketish kerak. Ayrim holatlarda biz toshlarni topa olmaymiz, jigar yo'liga o'tganligini bila olmay qolamiz ham. Bu vrach, UZI vrachi oddiy datchik qo'yib turib, jigari yo'lida 3 ta tosh bor deb 3 ta tosh chiqdi. Haqiqatan ham 3 ta tosh chiqdi. Nechta tosh yozib bergan bo'lsa 3 ta. MRT ham kerak emas. Ayrim holatlarda biz MRT qilib zo'rg'a topib olamiz bu toshni. Yevromed klinikasidagi UZI o'tirgan vrachimiz bitta datchikka qo'yib, bitta UZI qilib 3 ta tosh borligini aniq, ravshan точно aytdi. Biz ham o'zi o'rganib qoldik. Bundan bizga kasal keladigan bo'lsa, hech qanaqa qo'shimcha MRT qildirib o'tiramiz. Ishonamiz shu UZIga. Молодец, baraka topsin, aqliga, bilimiga Alloh baraka bersin. Молодец, zo'r. 3 ta tosh dedi, 3 ta tosh chiqdi, yo'lida tosh bor dedi, yo'lda tosh chiqdi. Ochdik, tozaladik, kasal xudo xolasa tugatdik mana jarayonni. Rahmat, salomat bo'linglar. Surxondaryo, Qashqadaryo, Yevromed klinika.